Men Fransiya prezidentining Yelisey saroyi tashqarisidaman. Hozirgina bu yerda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Fransiya prezidenti Emmanuel Macron muzokaralar o'tkazishdi. Bu muzokaralar aytishim kerak ancha davom etdi. Ko'chada turib ko'plar charchab qoldi, o'tiradigan joy yo'q, lekin ancha kutdik. Uchrashuv juda qizg'in kechdi shekilli, juda uzoq davom etdi va hozirgina prezidentni Macron bilan birgalikda kuzatib qo'yishdi, kortej chiqib ketdi saroydan. Aytilishicha prezident Macron O'zbekiston bilan O'zbekiston delegatsiyasi bilan qizg'in uchrashuvlarni o'tkazgan saroyning ichida. Hozir o'zi prezident Macron uchun oson davr emas. Atrofimdagi jurnalistlar bu yerga yig'ilgan, lekin ular boshqa sabab bilan yig'ilishgan. U ham bo'lsa prezident Macronning hukumatida yuz berayotgan mojaro. U ham bo'lsa uning 3-chi vaziri iste'fo bergani, uning eng yaqin ittifoqchisi suyangan tog'i ichki ishlar vaziri yaqinda kutilmaganda iste'fo berdi, Macronni dimog'dorlikda aybladi, uning gapiga quloq tutmaslikda aybladi. Umuman ko'plar Macronni mana shunday ayblovlarga tutishyapti. Macron prezident Mirziyoyevga o'xshab nisbatan yangi prezident Fransiya uchun. Prezident Mirziyoyev 2016 yil dekabrda saylangan bo'lsa, Macron 2017 yil mayda saylangan va u Mirziyoyevga o'xshab juda bir katta qo'llab-quvvatlov bilan saylangandi, ammo hozirga kelib uning reytingi tushib ketgan, chunki u o'zining iqtisodiy reformalarini, iqtisodiy islohotlarni amalga oshirishga qiynalyapti. Shuning uchun bu Fransiya hukumatidagi oson davr emas. Shunga qaramay prezident Macron anchagina vaqtini ajratdi prezident Mirziyoyev uchun. Mirziyoyev janoblari hozir Luvrga borishi va u yerda islomiy merosga bog'liq ekspozitsiyani ko'rishi kutiladi. Prezident Mirziyoyev delegatsiyasi va Fransiya hukumati o'rtasida kecha ham uchrashuvlar bo'lgan. Prezident Mirziyoyev Fransiya senatining raisi bilan uchrashgan va o'zaro parlamentlararo hamkorlikni rivojlantirish haqida gaplashib olishgan. Shuningdek, u Fransiyaning tadbirkorlariga, katta-katta yirik kompaniyalarga murojaat qilib, O'zbekistondagi investitsiya muhitidan foydalanib qolishga chaqirgan. U ham bo'lsa O'zbekistonda investitsiya uchun prezidentning aytishicha hozir yaxshi qonun qoidalar, yaxshi sharoit ishlab chiqilgan va bundan Fransiya biznesmenlari, Fransiya tadbirkorlari foydalanib qolishi kerak. Fransiyaning hozir O'zbekistonga borishi mumkin bo'lgan kompaniyalari orasida fazo va satellit biznesini rivojlantiradigan yirik kompaniyalar hamda O'zbekistonda qishloq xo'jaligiga oid kompaniyalar hamda quyosh energiyasini rivojlantirish bo'yicha kompaniyalarning kelishi kutilyapti. Aytilishicha, o'zaro muzokaralar so'ngida 5 milliard dollarga yaqin, qiymati 5 milliard dollarga yaqin o'zaro kelishuvlar imzolangan. Bu albatta hozircha faqat kelishuvlar, bu faqat va'dalar. Bunday va'dalarni ko'p davlat rahbarlari berishi mumkin. Endi bu yog'ini qanday bo'lishini, bu investorlar, fransiyalik sarmoyadorlar O'zbekistonga kelishadimi, prezident Mirziyoyevning va'dalariga ishonishadimi, buni endi yashasak ko'ramiz va bundan keyin qanday rivojlanib borishini ko'ramiz vaziyatni. Prezident demak bugun o'zining safarni yakunlaydi. U 2 kun davomida, ya'ni kecha va bugun Fransiyada o'zining rasmiy tashrifi bilan bo'ldi. Bu O'zbekiston prezidentining oxirgi 22 yil ichida Fransiyaga tashrifi bo'lmoqda. U shuningdek Yevropa ittifoqining eng asosiy asoschi davlatlaridan biri bo'lgan Fransiyaga kelayotgani O'zbekiston va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi aloqalarning ham yangi bosqichi, yaxshi bosqichi deya ko'rilmoqda.